Асмам Феруза, Йошам Каркда. Как прошло ваше знакомство с Гербалайф? Джудеям Аджой Буям. Вы пошли вместе. Мен Узам Визнес Феруза, вы хороший наставник? <с Считаете себя успешной в бизнесе Гербалайф Нутришн? Альберт, Фируза, добрый день. Ассаламу алейкум. Я очень рад вас видеть. Мы в Ташкенте. Пообщаемся на тему, какие возможности есть у бизнеса Гербалайф Nutrition. Буду задавать вопросы по-русски, а вы мне будете отвечать по-узбекски. Хорошо? Расскажите немножко о себе. Сколько вам лет? Откуда вы? Ассалам Фируза. Яшам Каркда. Ойля Лиман. Турта Фарзан Тамбар. Кем вы работали до Гербалайф Nutrition? Компания была Мен если четверо детей, то вы постоянно были в декрете, либо я не прав. фарзан. dan oldin ishga joylashganman ungacha uyda bo'lganman как прошло ваше знакомство с gerbaliye xo'jayinimni <связь> natijasi mahsulot bilan tanishishimga kompaniya bilan tanishishimga sababchi inson bo'ldi почему он э, решил познакомиться с компанией у него какие то были не знаю сложности почему он пошел xo'jayinimda ortiqcha vazn muammo edi xo'jayinimga mahsulot yeb ichgandan keyin vazn tashladi chiroyli natija oldi shunda menga taklif qildi lekin u paytda men faqat fitnes zallariga borardim mahsulot bilan tanishmagandim xo'jaynimni natijasini ko'rdim menga ham taklif qildi shunda men borganman почему вы решили уйти в бизнес boshlanishiga faqat yeb ichib yurdik mahsulotni bizda shunaqangi narsa borki o'zbekistonda ustozlarimiz to'g'ri yo'nalish ko'rsatdi kompaniya bilan biznes imkoniyatlari bilan tanishtirdi bu menga yoqib qoldi shunda xo'jaynim bilan maslahatlashib men xohladim kompaniya bilan faqat mijoz emas mustaqil hamkor bo'lib tavsiya berdim maslahatlashdim shunda xo'jayinim rozi bo'ldi kirib kelganimdan keyingi mendagi o'zgarishlar xo'jayinimga ham juda yam yoqdi har e, kun pozitiv kayfiyat harakat o'zimni his qilishim o'zgarganimni xo'jayinim yoqqandan keyin xo'jayinimga yoqqandan keyin menga sharoit yaratib berdi kompaniya bilan mustaqil hamkor bo'lib ishlashimni qo'llab quvvatladi я верно понимаю что вы пошли вместе то есть он сейчас тоже независимый партнер yo'q xo'jayinim oddiy klient bo'lib qolgan men o'zim biznesdan foydalandim Слушайте, ну это, это идеальное условие, когда муж очень поддерживает, создают условия. Но у меня вопрос, но вот этот статус домохозяйки, дети, это не мешало вам на первых порах? Как вы строили свой бизнес? чего вы начинали? Нет, халак бермады. Наоборот, мне харакетларым тезлашты. Узым мне яшк скалдам. Орзулар тугуларикен. Орзулар орзулигича комарикен. Харакет ксез. Хама нарса барекен бирды. Хохш кучлилигидан hammasiga ulgudim kompaniyani treninglarini hech qachon qoldirmaganman rosaham yaxshi ko'raman umuman kompaniyani bizga berayotgan treninglarida hamisha o'zingizni maqsadlaringizga orzularingizga и e, bu yerda yana bitta narsa bor menga yoqqan tarafi insonlarga yordam berarkansiz

treninglarda hamma narsada birgamiz ustozimga o'xshab men ham ko'p insonga chiroyli natija qilib berib biznes imkoniyatlarni o'rgatishni maqsad qilib qo'yganman feruza вы хороший наставник yaxshi ustozman deb o'ylayman nima uchun ustozimni bergan bilimlari asosida xuddi shu narsani dublikatsiya qilyapman xolos bu sizga biznesda umuman oldigizda ustozingiz tursa oson rivojlanasiz har bitta narsada har bitta kasbni o'zini mutaxassisi bo'ladi bu joyda kompaniya bilan tanishishimga sababchi bo'lgan hozirgi kunda ham maslahat olib birga ustozim bilan yo'nalishimiz bir bitta shuning uchun ustozi ham eng zo'r uchragan menga rosaham yaxshi ko'raman xudo xohlasa shu ustozimdaqa ustoz bo'laman deb maqsad qo'yganman haqiqatda hozirgi kunda judayam ko'p shogirdlarim bor minnatdor shogirdlarim ham judayam ko'p bu yerda asosiy mehr juda katta rol o'ynaydi что вы почувствовали когда пришел первый успех bu yerdagi birinchi omadli kuningiz boshqacha bo'ladi birinchisi kompaniya bilan hamkor bo'lganim keyingisi mana ishlab harakat qilib o'zingizni harakatingiz bilan erishgan yutug'igiz bu boshqacha bo'lar ekan sizga boshqacha ta'sir qiladi boshqacha ruhlantiradi yana ham maqsadlaringiz kengayadi orzularingiz ko'payadi harakatingiz tezlashadi считаете себя успешной в бизнесе albatta albatta вот что было до гербала в вашей жизни как вы жили где вы жили и что сейчас oldingi hayotimda ertalab ishga borish kerak kelish kerak ovqat qilish kerak farzandlarga qarash kerak dam olasiz bir xillik lekin kompaniya bilan tanishganimdan keyin umuman boshqacha ertalabton mahsulot yeb ichamiz hammani kayfiyati chiroyli hamma o'zi harakatda eng asosiysi yaxshi ko'rib ishlasangiz bu boshqacha muhit berar ekan umuman oldingi hayotim bilan hozirgi hayotimda judayam katta o'zgarish bor в плане материальном albatta qarang oldingi hayotimda xo'jayinim ishlardi men endi e, hamshira bo'lib kam vaqt ishlaganman nima uchun uyga kelib oila farzandlarim bilan ko'proq bo'lish uchun kam ishlaganman menda umuman daromad kunlik daromadimga yetardi xolos lekin kompaniya bilan tanishganimdan keyin sekin sekin o'zim moliyaviy tarafdan ham mustaqil bo'lishni xohladim ayol kishiga boshqacha ta'sir qiladi o'ziz xohlagan narsani bilasizmi ayol kishi o'zini rosa yaxshi ko'radi men shunaqa o'zini yaxshi ko'radigan ayollar toifasidan edim lekin faqat xo'jayinimni daromadiga qarab turardim hozirgi kunda o'zim xohlagan ko'ylakde kiyovlayman ayol kishi bilasizmi o'zi orzu qilgan narsani o'zi mehnatini evaziga sotib olsa bu boshqacha bo'ladi moliyaviy mustaqil eng asosiysi shaxs sifatida o'zingizni o'rniz bo'larka о чем вы мечтаете и самое главное как вы считаете сможете ли вы себе позволить в будущем исполнение своих мечт orzularim judayam ko'p orzularim o'zim poytaxtdan uy olishni xohlayman eng oxirgi rusumdagi moshinani minish yana bitta orzuyim ota onamga moshina sovg'a qilish farzandlarimga ularda ham xohlagan narsani yetkazib berish o'sha oilamizdagi kim nimani xohlasa berishni xohlayman feruza спасибо вам огромное за это интервью rahmat katta sizlarga ham tanishganimdan xursandman